Vatanimning baland tog'lari, toza daryolari, garib yurtda har tongu har kech yodga olaman. Bolalik uyim, tor ko'chalar, qalbimdan qayg'uli bir cholga o'xshab qolgan ekan. Onam har kuni har kechosh yo'limni poylaydi. Otam o'g'lini ko'rmay asta sekin qaridi. Men bu begona yurtda tirikchilik qilib yurganman. Ey gariblik, ey gariblik. Tunlarimni vatan sog'inchi bilan o'tkazaman. G'ariblikning noni juda ham talx ekan. Suv ichsam ham olov ichgandek yonaman. Do'stlarim hanuz o'sha ulkan daraxtlar ostida yurar. Men esa bu yo'llarda yolg'iz qolgan ekanman. Barglar to'kilar, qishlar yaqinlashar, qalbim ham xazon bo'lib ketar sonar. Qachon vatanimga Qaytarman. men g'aribman, men g'arib. Qachon yoru do'stlarimni ko'rarman. Uzoqlardan rubob sadosi kelar. Gariblikning sho'r ohangi yurakni ezar. Ko'zlarim har dam yana yoshga to'lar. Qalbim ayriliq dardidan yonar. Ammo umid yuragimda tirik qoladi. Bir kun albatta qaytaman. Vatan meni kutib turibdi. Ey vatani g'arib o'g'li, bahamuman